خرید کنیم مجاز ماست. ایموش نه آلشیه این الان. دیمک ایموش نصب کلیشی ممکن. دیمک ایموش بزد آبون است دادنم نصب کلیشی ممکن. خوب شوند. خوب این دو بروسکس اتمسفر نی. میخانی کاروب که؟ میخانی که بروسکس اتمسفر نی. دو دیگانه بنزین تل میده. یک بول دیه. با یک کاتیگوری بلند بیم مالو کیتا. دیمک من های داشتم ممکن نگم سوال چونه؟ Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, vohidoshlar. Jack Emuch hamma tanib qolgan, bir sum pulsiz, bir sum rasod qilmasdan shu mashina sizniki bo'lishi mumkin obunachilar. Qanaqa qilib deysizmi? Videoni o'tkazmasdan ko'ringlar. Bittagina like qo'yib qo'yinglar. Toshkent Motors tarafidan shu mashina nima deydi, aksiyaga qo'yilgan. Demak, buni balki sizdir, balki bir tanishingizdir. Obunachilarimiz, aynan bizning obunachilarimiz yutib olishi mumkin bo'ladi. Qanaqa qilib yutib olish kerak? Qanaqa shartlarni bajarish kerak? Bu haqida hozir Toshkent Motorsga kelganmiz, Qarshi filialiga ichkariga kirib menejer topib olsak suhbatlashamiz. Bu Jack Emuch mashinamiz xalqimiz sevimli mashinalardan biriga aylanib qoldi. Akalarimiz metan gazlarni o'rnatib olib, betonkalada o'sha Rossiya qatnaydigan akalarni ham ko'rdik. Xullas, bitta like qo'yib qo'yinglar. Boshda aytganimdek, 1 so'm rasxod qilmasdan, 1 so'm pulsiz, 1000 so'm pul kerak emas buni yutib olish uchun. Shunchaki Toshkent Motors aksiyasida qatnashishingiz mumkin. Biz ichkariga kiramizda boshlaymiz. Ofitsialni avtosalon Toshkent Motors qaysi filiali bormi kimdir? O'tiribdi menejerimiz. Assalomu alaykum akajon. Bormang. Akajonim, tajovuz charchamayapsizmi? Mikrofon taqib qo'ysak, sizga savollar ko'p akajonim. Bu keldik obunachilarga katta gapirib qo'ydik. Emushdi, 1 so'm pulsiz, 1000 so'm pul kerak emas, yutib olish mumkin deb. Shunday shunday. Ko'rib qoldim internetda. Aksiyaga start berilgan. Qanaqa bo'lyapti shu haqida? Yurtdoshlar bilan ko'rishib qo'ysangiz boshlaymiz. Assalomu alaykum, Sardorbek UZ kanalida obunachilar va Toshkent Motors mijozlari. Bugun super aksiyaga start beryapmiz. Akajon, aksiyani eshitib kelyapman-da. Bu Emuch menga ma'qul olishim kerak. Shunaqa eshitdimki, Toshkent Motorsdan 1 so'm pulsiz shu mashina meniki bo'lishi mumkin ekan. Bu o'yinda ishtirok etishim uchun men nima qilishim kerak? Shu haqida podrobniroq tushuntiring menga. Endilikda bizda yangi aksiyaga, super aksiyaga deylik, davom etyapti. Bu degani baf xarid qilgan mijozlarimizga hop, tikinga Emuch sovg'a qilamiz. Bu сразу sovg'a qilamiz degani emas. Bu polniy randomizerga o'xshab, polniy anonga bo'lar, как lotereya dey. Xo'p, lotereyaga o'xshab narsa. Tushunarli. Baf deyapsiz. Demak, men hozir Toshkent Motorsdan baf xarid qilsam o'yinda o'sha lotereyaga ishtirokchisiga aylanaman. Keyin o'sha tanlanadi, lotereyadan chiqib qolsam, meniki bo'ladi. Necha donami bav yoki kuni bormi? Qanaqa? O'zi 40 ta dona bav turibdi skladimizda. Demak, Toshkent Motor skladda 40 dona bav, o'sha minivan pul toparlari turibdi. Hozir o'sha 40 donani orasida o'ynalyapti-ya? Xuddi shunday. Demak, bav xarid qilsam, men omadli mijoz sifatida yana Emuch ham bonusiga olishim mumkin. Bunga hech qanaqa pul so'ramaysizlarmi keyin? Bepul berib yuborasizlarmi? Xo'p, 40 dona bav o'rtasida o'ynalyapti. Demak, siz Toshkent Motorsdan bav o'sha pul topar mashinalarni, mikroavtobuslarni xarid qilsak, o'sha 40 dona endi bugun 10 kunda ham tugab qolishi mumkin, 5 kunda ham tugab qolishi mumkin. Keyin o'sha 40 ta mijoz lotereyaga tashlanadi va ichidan tortiladi. Birinchi o'ringa Emuch qo'yilgan. Demak, Emuch bizda obunachilardan ham nasib qolishi mumkin. Xo'p, shunday. Xo'p, endi bavlar haqida ma'lumot bering. Akajon, bavlarni qanaqa turlari bor? Narxlari qisqacha kreditga olsa bo'ladimi shu haqida? Bav u qanaqa mashina o'zi? Bav o'zi shu xuddi Emuch ga o'xshagan mashina. Xuddi shunaqa mashina. Endi qanday olsa bo'ladingiz? Qanaqasidan bor? Ikki xili bor. Comfort va luxury degani bor bizda. Farqi nimada ikkalasi? Comfort, luxury. Qanday tushuntirsam bo'ladi? Ikkalasi ham почти bir xil desa ham bo'ladi. Endi ular mexanika avtomat qanaqa variant? Avtomat bo'ladi, o'zi avtomat. Ha, demak mikroavtobus avtomat. Bu mikroavtobus ham emas, minivan. Minivan, minivan ikkalasi ham komfort hisoblasak bo'ladi. Tushunarli. Ularni endi qarang, kreditga olsam o'sha aksiyada ishtirok aylanaman yoki faqat nalichka olganlarmi? Farqi yo'q bizga. Kredit deysizmi, nalichkaga deysizmi? Xullas o'sha bavdan olsam bo'ldi. Xo'p, bu ko'plar savol berishadi. Butun O'zbekistonni hamma filialdan olgan mijozlar o'rtasida o'ynaladimi hozir endi bu? Shunday. Xullas, Toshkent Motors faqat Toshkentdan olish kerak emas-a borib? Yo'q. Misol uchun Qarshi shahridan hozir bav zakaz qilsa keladi, olib kelib berasizlar. Bemalol bu yoqqa kelib, mana
любой менеджерimizga kelib, shuni anoqsa, shartnoma berib chiqaramiz и сразу автоматически BAF'ni xarid qilgan mijozimiz M3ni olishiga aynaladi. Demak, M3 nasib qilishi ham mumkin. Akajon, M3 haqida qisqagina abzor olaylik. M3imiz qanaqa motor, gaz qo'ysa bo'ladimi? Bu o'zi naqdi turibdimi bu? Naqdga olmoqchi bo'lganlarga. Xuddi shunday, mana o'zimiz, bunday qarasangiz bo'ladi. Ancha M3imiz turibdi. Bemalol olib ketsa ham bo'ladi. Bu M3lar taxlab tashagansizlar, xo'p. Bu 1.8 atmosferli. Mexanik korobka. Mexanika 1.8 atmosferli. Bu degani benzin tanlamaydi. 80 da ham yuraveradi bemalol. Mitan, propan desangiz ham bemalol tushadi. U deya gaz ustanovkada muammo yo'q. Yo'q. O'zimizda qilsa, mijozimiz o'zimizdan qilsa, garantiya, motor garantiyasi chiqmaydi. M3imizga bu degani motor, korobka, zadniy most. Bemalol bir narsasi даже отказ qilsa ham bemalol bizga bizning filialimizga kelib, bemalol pretenziyasini qilsa bo'ladi. Demak, o'sha misolchi ko'chadan bir notanish odamdan olgan ko'ra rasmiy avtosalon mana yozib qo'yibdi bu yerda ko'rsatib qo'yaylik. Mana ko'rsangiz bo'ladi. Jack rasmiy dealer Tashkent Motors. Demak, muammo yo'q. Salonga bitta gun nazar tashlab qo'yaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Hammaga nasib qilsa mana shunaqa pul topar mashinalarimiz. Oldingi knopkada sizning ichki sizning holatlari bu zavodskoy polik. Bu zavodskoy как линолеумga o'xshab turadi. Endi oddiy mashinalarda ko'rgan bo'lsangiz bunaqa emas. Endi bular xuddi komfortda chiqqan mashina. Bu zavodskoy variant. Zavodskoy variant. Plus buni plusi nima deysiz? Bu elektronli rul. Ancha yumshoq. Bemalol mazza qiladi. Android monitori bu. Konditsioner, konditsioner отдельно mana shopper tomoniga ham bor и отдельно mana passajirskiy tomoniga ham bor. 220 maksimal tezlik. 220. Hozir 80 benzin quysam nechta rasot qiladi 100 km ga? Endi qarang aka, dalniga chiqsa, dalniga 60-70 haydasa stabilni, bu degani 5.5 ta 6 ta rasot qiladi. Bossangchi endi. Bossangiz endi qancha ko'p bossangiz aka, shuncha ko'p rasot bo'ladi. 10 tagacha yoqishi mumkindir balki. Yo, 10 tagacha bo'lmasa ham, bir 7-8 ta bo'lishi mumkin. Unda ekonomichni ancha. Ekonomichni bu, to'g'ri. Xo'p, marhamat. Xo'p, balon alashtirish kerakmi, jo'skimi? Balonni endaki, to'g'risini aytamiz, balonni dalniga chiqsa, bu degani, Qozog'iston, ni Qozog'istonga chiqsa, bemalol almashtirsa bo'ladi. A tak, o'zimiz sharoitga yaxshi zo'r balon. Demak, Rossiya qatnamoqchi bo'lganlarga alashtirish tavsiya beriladi. Shunday. To'g'ri. Xo'p, bu o'zi necha mesterlik bu M3? O'zi 9 mesterlik. 9 mesterlik degani shopper bilan 9 mesterlik. Bu minivan hisobiga kiradi. B kerak bo'ldi-ya. B kategoriya bilan bemalol ketadi. Demak, mana haydashi mumkin aka, misol uchun olib, bemalol. Bu tarafdan muammo yo'q. Obunasa shu M3 sizniki bo'lishi mumkin. Tashkent Motors aksiyasida ishtirok etib, bu yerdan o'tish uchun xodlar har biriga. Demak, bu sizlarimiz har bir ligrovka bo'lar ekan-da mana buning orqali, ha? Shunday, xuddi shunday. Bemalol yotqizsangiz bo'ladi, turilsangiz bo'ladi. Hamat konditsioner chaqqalar. Konditsioner и плюс yana zaryadka anolari ham bor. Bemalol zaryadka qilib ketsa bo'ladi. Buni tormozi bormi deyman o'zini, ha? Turibdi hozir. Bemalol bitta tortib anoqsangiz. Xo'p, tormozi bor. Ha, tormozdan o'tgandan keyin gap yo'q, o'sha klientda tushib chiqish uchun qulayliklar hammasi yaratilgan ekan. Xo'p, bu M3lar haricha misol uchun BAF yoki M3ga o'ziga qiziqqanlar bo'lsa kelaversin bemalol. Bemalol nalichada turibdi. Bularni ham kredit asosida chiqarib berasiz. Xuddi shunday. Necha foiz bo'lyapti banklar? Necha foiz kerak boshiga? 10% boshlab olib ketsa bular. Demak, xo'p, akajon sizga ma'lumotlar uchun rahmat. Obunachilar ko'rdinglar, M3 mashinamizni qanaqa qilib 1 so'msiz xarid qilish mumkin, ya'ni yutib olish mumkin degan videorolik bo'ldi, chiroyli obzor bo'ldi. O'sha BAF aksiyasida ishtirok etib, o'z omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Akajon, vaqt ajratganingiz uchun, ma'lumotlar uchun rahmat. Obunachilar kelganda chiroyli kutib olib, jo'natasiz endi xudo xolasa. Balkim M3 bizning obunachilarga nasib qilgandir. Xo'p, kelib xarid qilsa bo'ladi. Bitta like qo'yib qo'yinglar, kanalda mehmonlar obuna tashab qo'yinglar. Tashkent Motors qarshi filialidan chiroyli video obzor bo'ldi. Rahmat hammaga.